Borib dadangga ayt. Ana qaychi borki, qaychi. Qaychini og'zini ochib qo'ymasin yana. Nima bo'ladi uni og'zida? Ey, bey, shunday irim-sirim bor. Uni og'zini ochib qo'ysang, uyda urush vag'ir bo'ladi. Ha, shuni aytaymi? Ha, ayt boq, ha. Dada. Ha. Hamsayamiz ussak aytib qo'yardi. Uyda ekan, qaychini og'zini ochib qo'ymaganingiz, uyda urush bo'lar ekan, shunaqa irim bor ekan. 20 o'tsin, buni qani, urush bo'ladimi, yo'qmi? Kutaylik qani. Dada, Ha, hamsayamiz drel so'rab kelgan ekan. Yo'q de, berman de. Berib bo'ldimmi? San uni Ana, ana, ana. Ha, qaychini ochib qo'ydingizlar, uyda urush vag'ir bo'ldi. Men nima dedim sizlarga? Bu qaychini ochandan emas, yopiq bo'lsa ham uraveraman men buni. Hamsiyajon, bachangizdan ehtiyot bo'ling. Kecha men telefonini ko'rdim. Telefonida bilinman nima bu? Kinoteatr bormi? Sifatli sifatli kinolar ko'rib o'tiribdi. Men uni televizorda ham ko'rib bo'lmaydi unday. Hamma puli manimcha shunga ishlatib o'tibdi. Ehtiyot bo'ling, kafon gado bo'lasiz. Nima ko'ryapsan? I, Ha? Kino ko'raman dada, keling ko'rasizmi siz? Darrov hamsoya aytdi, qanaqadir kinolar sotib olgan ekaning. Hamsoyadan bo'lar bo'lmas gap eshitmaginman. Ha. Ha, amaki. Menga qara, Zokirjon, dadang kecha jigdan tegida ko'rdim. Ay, jigdan tegida ko'p yurmasin, jilli bo'ladi. Irimi boshunda aka. Ha, ariq ochmoq borandirlar-da. Aytgan hay borib ko'p o'tirmasin, jilli bo'ladi, irimi bor deb o'tibman. Ha, tayoq yesam qarang. Ayt tamom. Ertalab siz jigidan tagida yurgandingizmi? Yo'q, ha. Ha, ussam akim aytdi, dadang jigidan tagida ko'p yurmasin, jilli bo'ladi dedilar. Jilli bo'lamishmi? Ha, o shunaqa erim bor ekan. Jigdan tegida o'tirsin. Ha? O't o'ya bor. O'tirmang. Bor o'ya. Ana ana jigdaman, ha. Ana shu tekida jilli bo'lmaganimcha o'tiraman. Uni irimi ham jonima tegdi. Qani? Jigdan tekida o'tirsam jilli bo'laman. 6 soatdan beri mana jigdan tekida o'tiribman. Qani jilli bo'lganim? Qani? Men jilli bo'ldimmi? Jilli o'xshayapmanmi? Ha? Jigdan tekida o'tiribman. Jilli bo'ldimmi? Ha? Men senga nima dedim? Ana, Ismat aytani aytma, jilli bo'ladi dedimmi? Bo'ldi ana jilli, o'ziga o'zi gapirib o'tiribdi. Nima qilamiz endi? Nima qilasan, tegma, jilli bo'lib ochiladi.